Salom do'stlar, siz 12-chi kanaldasiz va bizda yana bir shov-shuvli xabar. Bundan bir necha kun avval ijtimoiy tarmoqlarda yangi videorolik tarqaldi. Unda iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi direktori Obud Hakimov mamlakatimizda kambag'allikka qarshi kurashish uchun ko'rilayotgan choralar haqida so'zlar ekan, dunyoda insonlarning kambag'allik darajasi turli xil kategoriyalarga ko'ra o'lchanishini tilga olib, O'zbekistonda kuniga 5600 so'm miqdorida pul ishlab topgan odam kambag'al hisoblanmasligi haqida aytdi-yu, g'irt kulguga qoldi. Ushbu jumla ko'pchilik insonlarda norozilik kayfiyatini keltirib chiqargan rost. Kuniga 5600 so'm daromad ko'rish orqali bir kun emas, yarim kun ham yashash imkoni yo'q ekanligini siz u biz juda ham yaxshi bilamiz. Ammo afsuski Obid Hakimovning bundan xabari yo'q o'xshaydi. Shu sababdan biz bugungi videorolik orqali taxminan 5600 so'm evaziga boshqa mamlakatlarda, shuningdek, O'zbekistonda nimalar xarid qilish mumkinligini mustaqil ravishda tahlil qilib ko'ramiz. Tomoshaga tayyormisiz? U holda boshladik. Keling, avvalo 5600 so'mni xalqaro valyuta ko'rinishiga keltirib olamiz. AQSh dollarining so'mga nisbatan ayni vaqtdagi kursi 10378 so'mni tashkil qiladi. 5600 so'mni esa shartli ravishda 60 sent deb olsak bo'lar ekan. Demak, hisob-kitoblarni boshlaymiz. O'zbekiston sharoitida 2019-yilda aholining o'rtacha oylik ish haqi 2.32 millionni tashkil qilgan, aslida aholi vakillarining aksariyat qismida ushbu miqdordagi maosh borligi ham gumon ostida. Bugungi kundagi vaziyatdan kelib chiqadigan bo'lsak, 5600 so'm evaziga 2 dona non yoki 4 dona tuxum xarid qilishingiz mumkin. 1 kilogram olmaning narxi esa 5600 so'mdan oshadi. Kuniga 5600 so'm ishlab topish orqali bir oylik maoshingiz 168 000 so'mga teng bo'lar ekan. Ushbu pul miqdorini Obid Hakimov tarifi bilan aytganda, kambag'al deb hisoblanmaydigan, ammo super tejamkor odam ham bir oylik xarajatlari uchun yetkaza olmasligi aniq. Avstriyada 60 sent evaziga bir dona bulochka xarid qilishingiz mumkin. Filippin degan mamlakatda ushbu mablag' hisobiga taksida salkam 2 kilometrlik joyga yetib olish, sartaroshxonada erkaklar sochini tartibga keltirish, issiq qahva sotib olish, 4 litr ichimlik suvi hamda pishirilgan guruch xarid qilishga yetadi. Ispaniyada 60 sent evaziga bir finjon issiq qahva ichishingiz mumkin xolos. Vietnamda bu pulga velosipedni bir kunga ijaraga olib haydasangiz bo'ladi. Shuningdek, qolgan pulga 2 finjon sutli qahva ichish, mahalliy sho'rvadan tatib ko'rish, liboslaringizni yuvish uchun maxsus kir yuvish markaziga topshirish, 250 gram shakarli zanjabil, bitta shlyapa, 2 ta gazeta, 7 litr ichimlik suvi sotib olishingiz mumkin. Buyuk Britaniyada sayohat qiladigan bo'lsangiz, cho'ntagingizdagi 60 sent evaziga 3 dona olma yoki gazeta sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xorvatiyada kichikroq muzqaymoqni 60 sent evaziga xarid qilishingiz mumkin. Daniyada yarim litr sutni shu pulga sotib olasiz. Vengriyada 60 sentdan ortiq pulingiz bo'lmasa, kichikroq muzqaymoq yoki 3 dona olma xarid qilishingiz mumkin. Omadingiz chopib, arzonroq kafega kirib qolsangiz, 60 sent evaziga sizga hot-dog tayyorlab berishadi. Turkiyada 60 sentga sendvich va bir banka Coca-Cola ichimligini xarid qilish mumkin. Italiyada sayohatga chiqqan vaqtingizda 60 sent evaziga ozroq spagetti tanovul qilishingiz mumkin bo'ladi. Kolumbiyada ushbu pul evaziga bir nechta bulochka sotib olishingiz mumkin. Tailandda 60 sentga ko'chada tayyorlab pishiriladigan turli tuman taomlardan to'yguningizcha xarid qilishingiz mumkin. Misrga tashrif buyurgan sayyohlar 60 sent mablag' to'lagan holatda milliy taomlardan birini tatib ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Hindistonda ham 60 sent bir kun davomida qorningizni mazza qilib to'ydirib ovqatlanish uchun kifoya qiladi. Kosta-Rikada 60 sent evaziga bitta ananas xarid qilish imkoni mavjud. Dubayda esa 60 sent kichik shaurma tanovul qilishga ham yetmaydi. Portugaliyada 60 sent evaziga bir finjon qahva ichib olishingiz mumkin bo'ladi. 60 sentga ega bo'lgan sayyoh aynan shunday imkoniyatni Iordaniyada ham qo'lga kiritadi. Argentinada esa qo'lingizda bor yo'g'i 60 sent pul bilan qolib ketsangiz, unda bir dona bulochka xarid qila olasiz. Indoneziyada yo'l olgan insonlarga esa omad biroz kulib boqishi mumkin. Ular 60 sent bilan to'laqonli tushlik xarid qilish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Obid Hakimov tomonidan aytilgan gaplar ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga hamda salbiy fikrlarga sabab bo'lgani rost.
Oradan hech qancha vaqt o'tmay turib, iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi direktori ushbu gapiga qo'shimcha izoh berib o'tdi. 2020-yilda Jahon banki bilan biz 2011-yildan buyon to'lov qobiliyati tarifi bo'yicha bo'lgan summani hisoblab chiqqanimizda ham shu summa chiqqan. Endi men 5600 so'm deganim ayrim koeffitsient bo'yicha 6000-6500 atrofida bu summa turadi. Uncha ham katta farq qilmaydi. Bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bu global kambag'allik ko'rsatkichi. Bu O'zbekistonda amal qiladi deb hech kim ayta olmaydi. Hech kim aytmaydi ham, dedi iqtisodchi. Keling, endi birgalikda O'rta Osiyodagi qashshoqlik ko'rsatkichlari qanday ekanligiga statistik jihatdan nazar tashlab ko'ramiz. Jahon banki bergan ma'lumotlarga ko'ra, ayni vaqtda O'rta Osiyoda kambag'allik ko'rsatkichlari pasayishni boshlagan. Nochorlikning eng yuqori nuqtalari qishloq xo'jaliklarida. Ishga joylashish imkoni cheklangan holatdagi joylarda ko'proq qayd etiladi. Ammo qashshoqlik ko'rsatkichlarining pasayishi jadalligi anchagina sekinlashgan. Ayni vaqtda Tojikistonda aholining 18% qashshoqlikda yashaydi. Bu yerda o'rtachadan past daromad ko'radigan mamlakatlar uchun belgilangan qashshoqlik darajasi kuniga 3.2 dollarni tashkil qiladi. Tojikistonda ayni vaqtda aholining 13% qashshoqlik bilan kurashmoqda. Bu yerda ham qashshoqlik chegarasi Jahon banki tomonidan 3.2 dollar deb belgilangan. Qozog'iston O'rta Osiyo mamlakatlari orasida anchagina ilgarilab olgan. Ayni vaqtda mamlakat aholisining 7% qashshoqlikda umr kechiradi. Mamlakatda qashshoqlik chegarasi daromadi o'rtachadan baland o'lkalar uchun belgilangan kuniga 5.5 AQSh dollariga teng ekani ma'lum. Ayni vaqtda aholi daromadlardan kelib chiqadigan bo'lsak, eng qimmat turar joylar O'rta Osiyoning Olmaota, Nursulton hamda Toshkent shaharlarida ekan. Joriy yilning 27 fevral kuni mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'tkazilgan video selektori vaqtida davlat rahbari ayni vaqtda O'zbekistonda yashovchi insonlarning 4-5 milliontasi qashshoq ekanligi, bu umumiy aholi sonining 12-15% ni tashkil qilishi haqida so'zlagan edi. Unga ko'ra, O'zbekiston hududida yashovchi 4-5 million kishining bir kunlik daromadi 10-13 ming so'mdan oshmaydi. Bir oilada mashina yoki chorva bo'lishi mumkin, ammo oila a'zolaridan biri kasal bo'lib qolsa, oila daromadining 70% uni davolashga ketadi. Shavkat Mirziyoyev prezident sifatida odamlarda hayotiy zaruratlar, oziq-ovqat, davolanish, ta'lim olish va bolalar kiyim-kechagi uchun mablag' yetarli yoki aksincha ekanligi masalasidan tashvishga tushgani haqida so'zlagan edi. Ayni vaqtda mamlakat hududidagi ayollar va yoshlarning 1.4 milliontasi ishsiz hisoblanadi. Ayollar orasida ishsizlik ko'rsatkichi 13% ga teng bo'lsa, yoshlar orasida mazkur ko'rsatkich 15% ni tashkil qiladi. Ishsiz aholi vakillarining aksariyat qismi Farg'ona vodiysi, Samarqand, Andijon, Qashqadaryo, Toshkent viloyatlariga to'g'ri keladi. Mamlakat prezidenti agar bolalar va yoshlarga yaxshi ta'lim berilsa, qashshoqlik ko'rsatkichlarini 70% ga qadar kamaytirish mumkin ekanligini aytgan. Bosh vazir o'rinbosari Jamshid Qo'chqorov esa kambag'allikni odamlarga pul tarqatib yo'qotib bo'lmasligi, ushbu ko'rsatkichlarni qisqartirish uchun tadbirkorlikni, ta'limni, sog'liqni saqlash tizimlarini yaxshilash kerak ekanligini ta'kidlagan edi. Bizning fikrimiz esa quyidagicha: qashshoqlik darajasini pasaytirish imkonsiz ish emas. Buning uchun eng avvalo yetarlicha ish o'rnini yaratish lozim. Ammo bu ish o'ta adolatli, haqqoniy va halol usulda amalga oshirilishi muhimdir. Ikkinchidan, mamlakatdagi ichki migratsiyasiga oid cheklovlar yo'q qilinishi darkor. Ish mavjud bo'lgan hududlardagi turar joy narxlari barqaror holatga keltirilishi ham bu borada katta yordam berishi mumkin. Kambag'allikni yo'q qilish, qashshoqlikni yengib o'tish uchun keraksiz tashkilotlar tuzish, shuning uchun uni o'zi ham milliardlab pullarni sarf etish shart emas. Insonlarning o'z yo'llarini topishlari, daromad olishlari uchun imkon va sharoit yaratish, ularga kerakli va o'rinli tavsiyalar berishning o'zi kifoya. Davlatdagi har bir tuzilma halollik prinsipiga asosan ish olib borsa, xalqning puli talon-taroj etilmasdan aholini qashshoqlikdan qutqarishga to'g'ri yo'naltirsa, bu muammo tez orada o'z yechimini topadi albatta. Taniqli milliarder Jek Ma shunday degan ekan: "Agar sen kambag'alga baliq bersang, u baliqni yeydi va birozdan so'ng uning qorni yana ochadi. Aksincha, unga baliq tutishni o'rgatsang, u hech qachon och qolmaydi." Do'stlar, bir kunlik daromadingiz qancha ekanligini hisoblab ko'rganmisiz? Kunlik yoki oylik daromadingiz qanchani tashkil qiladi va bu asosiy xarajatlaringizni qoplashga to'liq yetadimi?
Javoblaringizni izohlar orqali yozib qoldiring. Ko'rishguncha omonlik tilaymiz.